Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, eng qadrli oila a'zolari. Do'stlar, bugun xudo xolasa 21-oktyabr 21:00 da sizlar bilan Madinada didor ko'rishtiribmiz. Hurmatli do'stlar, sizlar ham bizga o'xshab, ota-onamizga o'xshab haj safariga, umra safariga kelmoqchi bo'lsangiz, ekrandagi nomerlarga murojaat qilinglar. Aqso Travel orqali ishonchli do'stlar, kafolatli, hamma sharoitlarni qilib beradigan firma orqali kelmoqchi bo'lsangiz, nomerlarga murojaat qilinglar do'stlar. 14 kun umra safari sizga kerak bo'lsa, arzon narxlarda chiroyli qilib, O'zbekiston xohlagan nuqtasidan Tojikiston, Qirg'iziston, Qozog'iston barcha birodarlarimiz ham xizmat ko'rsatamiz do'stlar. 3 kun Madinada, 10 kun do'stlar Makkada. Hamma yo'q o'zimizdan narxini so'raganlarga 1200 dollarga hamma yo'q do'stlar komfort paketda kelasiz. Xudo xolasa videolarni kuzatishda davom etinglar. Obunachilarimiz, o'sha yerda yurgan ziyoratchi akalarimiz, onaxonlarimiz, xojonalar, hojatalarimiz barcha-barchasidan hurmatli do'stlarim, sizlarga intervyular olib, zo'r qilib videolarni qilib beramiz. Hammalarga rahmat, sog' bo'linglar, like bosib qo'yish esdan chiqmasin. Jijjo qurtlardan bir oy davomida bezarar qutulmoqchi bo'lganlarga mana bunaqa Bindex tabletka sirop tikvini kapsulalar bir oy davomida ichasizlar. Jijjani 120 xildan oshiq turini xaltachasigacha qo'shib tushirib tashlaydi, garantiyasi bor. Ki Sankt-Peterburgda Sedney Ploshet Sadoviy 32. Nalichida bor, dastavkamiz mutlaq bepul. Bizning ofis magazinlarimizga metro avtozavod 3-chi vihotdan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi Abunoy Center'ga kirishingiz mumkin. Abunoy Center ichiga kirishingiz bilan o'ng tarafda Abu Sahid deb yozib qo'yilgan, shuni ichiga kirasizlar. Do'stlarim, Andijon mashina bozoridan sizlarga hozir Cobalt narxlarini imkon qadar ko'rsataman. To'g'risi, Nexlardan uje chiqarib bo'ldim radnoylar. Shuning uchun kanalga obuna bo'lib, like bosishni unutmanglar. Andijonda bozor avjida, bugun yakshanba, katta bozor. Bu kimdan akalar? Yo'megas. Albatta, ketish shakliga. Kobotlardan imkon qadar do'stlarim ko'rsataman sizlarga. Har doimgidek kanalga obuna bo'lamiz, birajonlar, like'larni gumbillatib bosib qo'yamiz. Aka, bu sizdanmi? Qo'shib ham reklamaga. Puli qancha buni? 9200 kami bor. Yilichi? 13. Bozoringiz bersin. 2013 9300 kami bor ekan akalar. Qaysi yerda? Ushbu Ka'batulloh ko'rinishidagi islomiy hadiyalarimizni yaqinlaringiz uchun tavsiya etaman. Xohlovchilar uchun ushbu ko'rinishdagi sovg'alarimiz ham bor. Ushbu qutilarimizda Qur'oni Karim, tak qismida hamda joynamoz, mushkambar, tasbih, zamzam sularigacha bor. Eng asosiysi, arab tilini yaxshi o'zlashtira olmagan birodarlarimiz uchun Qur'oni Karimning kiril tili o'qilishi ham berilgan. Bu orqali siz Qur'oni Karimni ham arabchada, ham o'zbekchada bemalol o'qishingiz mumkin. Ota-onangiz uchun maxsus tayyorlangan sovg'alarimiz ham bor. Eng asosiysi, ushbu sovg'alarimizni O'zbekiston hamda Rossiya bo'ylab yetkazib berish xizmatlarimiz mavjud. Buyurtma berish uchun quyidagi nomerlarga Telegram, WhatsApp orqali aloqaga chiqing. Biz sizning xonadoningizgacha inshaalloh yetkazib beramiz. Hurmatli vatandoshlar, Mahmudjon kanalining qadrli obunachilari, sizlarga Tashkent Motors'dan do'stlar juda ham katta partiya kelgan. Ko'rayotgan bo'lsangiz do'stlar, Jack M3 bu biznesmen akalarimizga xususiy bog'chingiz bormi? Hammasi kerak edi. Xohlasangiz kattarog'i do'stlar, Jack M4 bu yerda Jack M3'ni oppog'i bor. Bratishka, men Jack M3'dan, M4'dan oldim. Pul toparlardan kerak deganlarga do'stlar, vodovoz desangiz vodovoz bor do'stlar. Kran desangiz kran bor do'stlar. Yo'q bratishka, elektromobil mingim kelyapti desangiz do'stlar, BYD'ni hamma turdan bor do'stlar. Song Plus'dan tortib Audi'gacha bor, hamma-hammasi bor. Va bizda do'stlar 25 tonnali, 30 tonnali do'stlar tentli, tentsiz gruzovoylarimiz ham bor. Nima qilish kerak do'stlar? Ekrandagi nomerlarga murojaat qilish kerak. Mahmudjon kanalidan oldim desangiz, xudo xolasa chotga qilib yetkazib beramiz. Aytgan hamma mashina ham do'stlar nalichida bor. Albatta murojaat qilinglar. 2013 do'stlar petnosi bor, jinday-jinday. Akalar yurgani qancha? 130 ming yurgan sizlarga ushbu avtomashina ko'rishlar mumkin akalar. Aka, motor hadovoylari yaxshimi? Oladi minadi. Oladi, to'lka gazini bosa minadi. Hamma yo'g'i bir atishga zo'r deyapti. Tonirovka qilib qo'ygan. Koja chexol, balonlar ko'rib turibsizlar akalar. Ehot, tinchmisiz, bo'lyaptimi? Salonlarimiz ona do'stlarim. Lux salon, Linonum, Pollux, Genia, Torpedo, orqa tomon pataloglari do'stlar, stoklarimiz ko'rib turibsizlar holatlarini. Xudo xolasa ukam deyapti, kelishtirib chiroyli qilib beraman demoqda. Tonirovka ham mana orqalariga qilib qo'ygan. Bir qator ko'ringlar. Boy aka, oladi minadi. Javobi, dokument qanaqa? Hujjatlari joyida. Hujjatlari joyida. Konditsionerlar nihoyatda zo'r ishlaydi. ABS tormoz, konditsioner, hamma yo'q, xudo xolasa chot ko'kam deyapti. Gazlangan. Benzingach, benzin yuram. Qayerdagi mashina? Puli qancha? 10 ming akalar kami bor, Andijon shahrida mashinasi. Variantga berasizmi?
Aka variant barter bank. Barterga beramiz. Barterga beramiz. Varianti 7000 pul bo'lsa ne bo'ladi? 7000 pul bo'lsa beramiz. 7000 kerakmi sizga? Bozor qancha qilyapti buni? 94 ga bermayapti. Telefon nomeringiz? 93 li. Aha. 775 12 24. Necha joyga berasiz 7000 pul borga? Kelishamiz-da, ya'ni maslahat qilamiz. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Radnoylar olib ketamiz yengil-yengil, ey. Akalar 2013-yil ishlab chiqarilgan yana bitta sizlarga Cobalt ko'ringlarchi. Zalatisti pesochlimi shu? Ha, rostami, rostmi shuni? Xuddi shunda do'stlar, Zalatisti pesochni degan rangi, kraskasi sapachogida, aha. Kareloda kapotda petno bor. Yurganichi aka? Bo'l. 400 ming yurgan. Akalar ko'ringlarchi holatlarini 1 yevro salonlarimiz sidinglari ko'rib turibsizlar. Balonlarning ham holatlari do'stlarim, avtomashina bu tomonlarini ham kam ko'rinishlari holatlari. Xo'p, aka kami bo'lsa ayting, menda bir atishga kamchilik bor deb. Kamchiligi bo'lsa to'ldirib beramiz. Yirtdingiz-ku, yirtdingiz. Anjanchasiga gapirib qo'yiz, motor qadavoy karobkalarchi. Bo'l. Karobkani to'ldirib beradigan ishimiz bor, haydab berib sota olamiz. Ana, eshitdinglar, karobkada jinni ishi bor, uni o'zimiz ukam qildirib beramiz deyapti. Tamam. Bo'laveradi. Boy yaxshi narsa bo'lmaydi deb qo'ying, dengizdan tomchi. O'zimizki qozonam olaveringlar. Xuddi shundan singari bratlar murojaat qilaverasizlar. Bankga berasiz. 3000 dollarga bank qilib berasiz. Naqdga qancha bu? 8.5 ming. 8.5 ming. Variantgachi. Bank qilib beraveramiz. Barter bo'lsa do'stlar, barterni qilib beramiz. Bozor qancha qildi aka buni? Endi chiqdik. Do'stlar, endi chiqdik birinchi bozor. Telefon nomeringiz? 99-li. 80 90 39. Birodarlar, bemol murojaat qilasizlar, aloqaga chiqib avtomashinani olib ketaverasiz. Nexia yili necha? Yangi, necha yil? 15 kraskachi. Top toza. Yurgani? 89. 89 ming. Necha pul deyapsiz buni? 87 kami bor. 87 kami bor nomida gibrid motor do'stlar, konditsionerlari bor. Buni necha pul qildi, to'g'risini ayting. 8050 qildi. Bermadingiz. Shuncha qolsa yuradi. Bank? Qiberaman ben. Qiberasiz. Barteram qibora oramiz. Bo'ldi. Nomeringiz hozirga? Ha. Bo'ldi. Do'stlar, bankka barterga gaplashamiz. Ukam deyapti, bemol telefon qilaveradi. Buni xolasa, xolasa buni olib ketaveradi. Telefonlar do'stlar aytilgan. Eshitdilar. Skidkalari bor, xudo xolasa, aka. Amujondan desa, polni gazim to'ldirib beraveraman. Polni gaz akamiz o'zlaridan do'stlar, ana sizlarga. Necha pul? 90 mingga to'laymi, 60 mingga to'laymi? 90 mingmi, 100 mingmi to'ldirib beramiz. Gap yo'q, aka. Xo'p. 2021 kraska toza. To'g'rimi bu, aka? Kraska toza, pozitsiyasi to'g'ri. Yurganichi. 20 ming? 40 ming? 40 ming yurgan do'stlar, mana sizlarga avtomashina ko'ringlar. Mashina benzin do'stlar, benzinda yurgan mashina ko'rishlar mumkin. Diskachalari ham texnik holatini so'ramay qo'ray. Texnik holatini so'ramay qo'ray, aka. Kami yo'qmi buni? Hamma yo'qga javobi. Puli qancha buni? Pulini hech kam bor aka. Qancha buni aka puli? Pulini 13.5 ming kam. Variantga, barterga, bankka? Bankka beraveramiz. Do'stlar, bankka beraveramiz, murojaat qilaverasizlar. Bozor qancha qildi? Bozor haqi qilyapti. 13.5 ming deyapti. Biz balon-balon qo'yaman demaydi. Aha. Qolqalarni SP ham ushbay. Aka, minimum necha pul bo'lsa pul bank beradi bunga pul? Eng arzonini ayting. 4.5 ming bo'lsa chiqadi. 4500 dollar pullar bo'lsa, do'stlar, yili yangi yurgan oz. Sizlarga ushbu Cobalt'ni tavsiya qilamiz, olib ketaverasizlar. Nomerni ayting. 94-li. 94-li. Ochib qo'y, necha telefon? Aha. 94-lik 562 96.56. Bo'ldi aka. Bo'lmasin bu. Buni yili necha? Bu 16 bu. Kraska qayerda? Kraska mana kapot shilinganda betiga tekib qo'yib, ichlariga bitta kraska bermagan. Yurgani qancha buni, aka? Registrdan skanerni ko'rib o'tirardim. Narxi? Narxi 9300. Bo'laveradi. Bu ham bankka bo'laveradi. Ha. Xohlang naqdga, xohlang bankka, farqi yo'q, ukam kraska deyapti, hamma yo'qiga javob deyapti. Aka, bozoringiz bersin. Jigarlar bemalol telefon qilib olib ketaverasizlar. 15 dedingizmi? 15 440 ming yurgan bitta burchakda ukam kraskasi bor deyapti. Avtomashina 1 yevro, gazlari bor. Oldilariga mana bunaqangi do'stlar, oblitsovkani qilib qo'ygan. Motor aytilgandek, paket 3-chi paketdan do'stlar, mana shu oddiydan gaz, metan gazi bor motorlarimiz mana sizlarga holati. Benzinga yuramiz bu?
Benzinga ham yuradi, gazlari bor. Aka, motorlari qanaqa? Rasxod? Hadavoy, korobka. Ovoz povozlar yo'g'a? Mana do'stlar, ko'rishar mumkin. Qayerdagi mashina? Jalaquduq. Jalaquduqning mashinasi. Pulini ham chiroyli qilib kelishtirib berasiz. 9,5 ni aytyapti. 15-yilgi mashinaga 9500 narx aytyapti ukam demoqda. Variantini nima deymiz, chep? Banki bor hozir. Bankini qilib bersak bo'laveradi, variantga ukam kelisha olmaymiz demoqda. Avtomashina mana sizlarga ko'rinishlari, holatlari murojaat qilaverasizlar o'rtoqlar. Bozor qildimi buni, bozor? Nima deysiz? Bozor qildimi? Qilishyapti. Hech kimga bermadimi? 7,5 ming so'rashyapti. 7,5 ming so'rashyapti. Nolda menda. 97lik 995 97 96. Bo'ldi. Boburjon deb ancha muncha puli yetmay qolgan birodarlarga mol polini sotguncha sabr qilib turaverasiz? Yo'q, sabr qilib turamiz. Sabr qilib turamiz. Bo'ldi, aka, bozoringiz bersin. Radnoylar, telefon qilasizlar. Arzonidan so'raganlarga arzon ko'billatib, aloqaga chiqib, bemalol tekshirtirib olib ketaverasizlar, akalar. Buni chishib qo'shib qo'yim. Nechchi buni yil? 2014. 14. Kraskasi qayerda? Yurganichi? 4-inchi paysa top toza 270 ming yurgan do'stlar. Gazi pokoleniya propan ekan akin. Propan. Propan gazlari bor 4-inchi pokoleniya. Tabletka ham? Yo'q. Balonlarimiz mana sizlarga ko'rinish. 90 talimi? Qancha yuryapti aka ashinga? 1000 km mashallah. Hazlashmang. 1000 km. Akalar qachon gaz quyganinglar esizlardan chiqib qoladi? 1000 km mashallah. To'ladi necha pulga u? Ha? Necha pulga to'ladi? Gaz? 200 mingdan oshiroq. 200 mingdan oshiroq. 90 talik do'stlar, ko'ryapsizlar, propan gazi bor. Ukam 1000 km yuradi, deyapti. 4-inchi paysa avtomat. Puli qancha buni? Brat. 1300. 1300 kami bor. Variantga, barterga. Variantga necha pulga? Variantga 6-7 ming puli borga chiqadi. 6000, 7000 puli borga chiqadi. Necha oyga berasiz? 6 oyga. Andijon, Namangan, Farg'ona qilaveram. Vodiyga beraverasizmi? Variantga Anjan ichiga. Anjan ichiga variantga. Bankala bo'y joyiga. Barterchi, barter. Barter bor. Barter ham bor do'stlar. Devodila bo'yiga aka. Murojaat qilaverasizlar. Bozor qildimi buni bozor? Ha. Qancha? 94 berishdi hozir. 94 hozir berdi, belgilandi. Nomeringizni aytib qo'ying. 91li 483 43 46. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Bugun do'stlar, vabshe bombichki bozor bo'lyapti. Hamma mashinani variantidan ko'rsatyapman akalar. Hayajonlanib ketmanglar. Bundan buyog'i shuna bo'laveradi akalar. Oldingi davlar uje ketdi. Shotlar ochilib, sekin-sekin narxlar tushyapti. Hamma o'ziga kelyapti akalar. Aka Mahmudjon, akajonim, Stalnoydan bormi yo faqat oq ko'rsatasam deganlarga mana do'stlar, Stalnoysi yetdi. 2013-yil ishlab chiqarilgan avtomashina. Kraskasi qanaqa bor ekan? 3ta joyda kraska bor. Oldi kapot, aha. Ikkala sapochok. Yurgani qancha buni? 560 ming yurgan. Motor, qadavoy, korobka. Hamma o'ziga javob bering. Yurishtirishda kamchilik yo'q. Qayerdagi mashina? O'zingiz nomingizda? Dadam nomida. Dadalarim nomida. Xullas o'zlari haydab yurgan mashina. Do'stlar, murojaat qilaverasizlar. Qani aka, 4-inchi old orqasini bitta ko'rsatib qo'y akalarga. Hozir do'stlar, old orqalarini ko'rsatib qo'yaman sizlarga. Avtomashina. Motorlari ukam deganlarga, mana sizlarga motorlarining holatlari do'stlar, murojaat qilasizlar. Ko'rinishlari bog'lasa kamchilik yo'q ekan, deyapti. Balonlarimiz ham mana sizlarga ko'rinish holatlari. Agar sidenya chexol bar va bu holatlarni ham ko'ringlar. Orqa tomon patalki ko'rinishi tonirovkalar qilingan do'stlarim. Bu tomondan ham ko'rinishlari chiqib tushish joylari holatlari. Bemalol akalar murojaat qilib olib ketaverasiz. Orqa tomoniga tonirovkalar qilingan akalar. Bosing akam. Mana orqa tomonlari ko'rinishlari, chop qismlari ko'rinishlariga, bu tomondan ko'rinishi gazlari bor. Temir, metan do'stlar, chop qismlar. Chep puli qancha? 8,5 ming. 8500 kam bor. Variantga, barterga, bankga qaysi biriga? Faqat naqdga. Bozor qancha qildi? Bozor haligiga. 7 ning atrofida berasizlarmi? 8. 8 atrofida nomeringiz? 90. 527 07 44. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Jigarlar o'zini egalaridan murojaat qilasizlar, nomlari degan. Akaxon naqd puli bilan kelsin, mayli kelishtirib arzonroq qilib beraman, deya murojaat qilasizlar. 120 ming yurgan. 2020-yil ishlab chiqarilgan do'stlarim, 120 ming yurgan sizlarga. Mana. Ko'ringlarchi, kraska qayerda, shef? Top toza.
motor, xadavoy, korobka. Yeni yangi ekan endi iPay bo'lsa, texnik holatda kamchilik yo'q. Do'stlarim, ko'ringlarchi, metan gazlari bor akkumulyatorlarning holati, ko'rinishi. Dola solardi minadi. Narxini qancha deyapsiz? 12000 deyapti. 12000 kamini qilib berasiz. Ozgina tushib beramiz do'stlarim. Salonlari bu tomondan ko'rinishlari holati, ichki salon, orqa tomon, patalki, stoykalarimiz ham ko'rinishlari bemalol murojaat qila olasizlar do'stlar. Yaxshi. Ochiliq. Va mana holatlari. Sidinlarni ham ko'ryapsizlar, yiliga yarasha mashina do'stlar. Ko'ringlar, 12000 kam bor. Che, variantga nima deyman? Variantga yo'q, devoga barterini qilib beramiz ukam demoqda. Bemalol telefon qilinglar do'stlar, mana. Sizlarga ko'rinishi, holati va bu tomondan choqlar. Faqat Cobalt olyapman. Yo'q, olmayapman. Bozor qildim aka buni. Nech pul qildi? 11500 ga bermadingiz. Nomeringiz? 97lik 472 10 20. Aka, molim bor, qo'yim bor, bir hafta, ikki hafta sabr qilsa, bo'laveradi. Gaplashaveramiz. Hozirgi nomerga murojaat qilinglar do'stlar. Bo'ldi. Dokument bexijolat ukam deyapti. Notarius sanasi gaplashaveramiz. Telefon qilib olib ketasizlar radnoylar. Like bossing. Mukohonim 19. Kraska toza. 101 ming yurgan. 4-chi pays avtomatdan qidiryapman degan bratlarga, mana akalarim sizlarga. Ko'rilarchi oppoqdan Cobalt akalar yili yangi ham. Kraskasi toza, bir qator bahosini berasizlar. Eng qizig'i akalar 5-chi pokoleniya nimasi bor ekan? Nima edi anu? Propani bor ekan. O'zingiz bilasizlar, benzindan ham uchib ketadi propandan. Testdan o'tgan, sinovdan o'tgan propan, o'zim ham propan yuraman, shuning uchun ikkilanmay olaverasizlar. Texnik holatini so'raymi, so'ramaymi sizdan? Zo'r. Alomi? Javobi motor, xadavoy yo'q, bo'g' unaqa narsa yo'q. Ovoz povoz xadavoylarda yo'qmi, g'ichir-pichirlar? Nima ekan mashina? Meni nomimda. Qayerdagi mashina bu? Shaharda mashinasi, o'zlari minayotgan, o'zlari nomida. Bo'laveradi. Narxini qancha deyapsiz? 13. 13 ming kam bor. Yili necha yo'pa? Ha, do'stlar, qani? Ko'raylikchi, avlodlarini, motorlarini ukam deganlarga ko'rasizlar. Aytib o'tilgandek, propan 4-chi paket, 5-chi paketning o'rtoqlar, to'ranmas bu yangi chiqqanidan-da. Va orqalari ham mana sizlarga ko'rinishlari. Balon qismlari ukam deganlarga, balonlari tomonidan ukam ko'rinishlari holatlar. Yili yangi o'rtoqlar, bu safar yili yangini ko'proq chiqaryapman. Mana turgan Fanta sizlarga bonus, barakadan keyin ichib o'tirasizlar. Hop. Chep, variantga berasizmi buni? Barterchi. Barter bo'laveradi, ko'ramiz barter. Bozor qancha qilyapti buni? Bozorda 12 yil ish berishdi, bermadim. 12300 ga bermadingizmi? 19 turdi. Bo'laveradi. Salon laminatsiya ham qilingan ekan do'stlar, o'z vaqtida mo'ylarini nazar ustayapman, paslarini qilish kerak ekan. Nomeringiz? Nomer 90li. Aha. 772 58 nomer. Bo'ldi, bozoringiz bersin. Sağ bo'ling. 2015 203 ming yurgan bitta krilovda do'stlar, petnosi bor. 2 evrami? Oldorqani tortib qo'yinchi. Mashina yiliga tortyapti, lekin do'stlar, ancha-muncha pardozi bor buni ustida. Ishlashinglar kerak, yaxshi akalar. Mana ko'ryapsizlar, tashqi ko'rinishini, holati. O'zini egasida ukam deyapti. Motor, xadavoy, korobka. Hamma yo'q zo'r do'stlar. Ana sizlarga ko'rinishi motorlarimizni holatlari. Aytdim-ku, bir qator ximchistka, pimchistka, moyka, poyka qilasizlar mashinani. Polibomi mehr talab qiladi. Xo'p. Pattachilar olib ketdim baka o'yit. Tanirovkalar qilingan do'stlar, qani? Holatlari. Bu tomonini ham ko'rinish. Shu bagajini bosib qo'ying endi bagajini. Shep. Orqa tomon spolyolari do'stlar, ko'rasizlar. Bostingizmi? Andijon mashina bozoridamiz do'stlarim. Xudo xolasa bugun yakshanba. Bozor o'ta katta. Barakalar bo'lyapti. Kim? Ona choklar. Kim? Bu tomondan ham ko'rinish choklari. Avtomashinaning holati, temir metan, zapas balon, dam kratka o'ch, hamma yo'q, xudo xolasa behijolat. Va mana jigarlarim, ko'ringlar holatlarini. Murojaat qilaverasizlar, vaziyatga qarab. Narxini qancha deyapsiz? 10.5 ming o'tib beryapti. 10.500 ga o'tib beryapsiz. Variantga, barterga
Yok, bankman kolonu nakit koyuyorduk. Bazar kanca kıldı bunu? Yani, öyle dedin. Her zaman o bir aslımız kire gibi 9 atır aldı. Hayır, hayır. Ölmezsin. 94'e aldın mı? 94'e aldınız mı? Açıkır beni yılıp gitti mi bir ağa? Koş yenge biraz. Sigur sözü koydan teşekkür aldın. Ne? 94'lü 567 249. Valla bazar izlersen. Dostlar telefon kılıp afiyet uğrağımız. Yok açılmadım da. Maksimada ki. Dostlar 2018 yılı işlep çıkarılgen sizlerge kobalatı. Euro mı bu? Kanaka? 2 euro. Karaskas kayırdı. Biraz siyasi bana maşinin yarımı da var. Kirli oda var. Maşinin yarımı da var. Kirli oda var. Yürgeni kanca ki? 168 mi yürgen? Benze bakta oldu hem bu. Teknik olasıdan yapıyor ki motor, kadavoy, karopki. Hemen oraya cevapı ha? Dostlar, yürüyüz beresin mi? Hani bitti işte, iletişen mahta yapsın. Metan gazları var dostlar, motorlarımız bana işler yottu. Olatı, korunuşu. Bu da olası oladı, ülken binadı ya. Oğuz geçtir yaptı mı? Telefon geçtirmeye eklendim. Yani rofkarı hemen dostlar. Pulu kaç ake bunu? 11 bin kamını kibiramız. Euro. Variant ki birasın, variant ki? Neç pul pulu borge? 8000 AQSh dollar puli borga 2 oyga 3 oyga bir atishga kelishaveramiz demoqda. Bemalol telefon qilib olib ketaverasizlar akalar. Bozor qancha pul? Bozor? Bozor 10.5 ming atrofida. Barterga ham kelishaveramiz, bankga ham kelishaveramiz. Nomeringiz? 93 413 7767. Bo'ldi aka. Do'stlar murojaat qilasiz. Gazeta deyli nech? 12. Puli qancha uni? 88 kam bor. 8800 kam bor. 15% kraskasi bor, petno petno. Yurganichi, voy brat. Yurganichi? 314 000. Buni ham variantga berasiz. Faqat naqdga. Nomeringiz hozirga aka? Hozir nomerga murojaat qilasizlar. Xohlasizlar buni do'stlar, xohlasizlar uni olinglar. Bo'laverad. Barter, Marter, Nexi 2, Matiz, Damaskga plus minusini gaplashib ham kelishaveramiz demoqda. Bemalol telefon qilib olib ketasizlar. Bosilarga. Xo'p, jigarlar, Andijon mashina bozoridamiz, Sparklardan Mahmudjon bratishka deganlarga mana sizlarga 100 mingta Spark, 1 qator, 2 qator, 3 qator, 4 qator, 5 qator, 6 qator, 7 qator, 8 qator, 9 qator. Yo'lga ham chiqib ketgan 10 qator Spark. Bir qatordagi deta bir 20 ta hisoblasak, do'stlar, 200-250 ta Spark turibdi mana shu bitta bozorda o'zida. Kelaverasizlar aka. Xudo xolasa narxlar ham arzon qilib beraman ukam demoqda mana. Nechchi buni yilishib? Kraskasi qayerda? Orqa eshikda kraskasi bor. Yurgani qancha aka? 240. Motorda rasxod? Yo'q. Qadavoy, karobka? Hamma yo'lga javob. Urushtirishdimmi kamchiligi? Yo'q, kamchiligi yo'q. Yurgani qancha dedingiz? 240. 240 ming. Birinchi pozitsiya do'stlar, linonim qilamiz, poligi bor. Salonlarimiz, sanaslari ko'rinishi. Atalki qismlari, stoklar. Nimaga aka esdan chiqaraman? Ana ko'ringlar holatini. Men ko'rganim ham yo'q aka sizni. Assalomu alaykum. Salingiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Tuzimisiz? Rahmat. Aka motorlari qanaqa? Yo'q, bog' yemaydi. Mana do'stlar, Toshkent motor, katta motor deb aytasizlar. Xudolasa yaxshi ukam deydi. Benzinga ham yuradimi? Ha, bittaga yuradi. Benzinga ham bittaga yuradi do'stlar. Qayerdagi mashina aka? Mashina Asakadan Nizbotdan. Asakada cho'nta choyxona deb akalar olib ketaverasizlar. Kelishtirib berasizmi narxini? Nech pul deyapsiz? 7000. Variantga, barterga, bankga. Faqat naqdga. Bozor qancha qilyapti buni? 6000 qildi. 6000 qildi bermayapsiz. Mana do'stlarim. Molim bor, qo'yim bor. Sotaman desa nima deysiz? Beraverasiz. Olib ko'rasizmi o'z molim? Mol olib ko'rasizmi? Yo'q. Burdaqi bu ko'chalar bo'lsa deyman-da, ham qish ichi bekarchilikda boqib. Bozor qancha qildi aka buni? 6000 berdi. Nomeringiz? 94lik 784 1053. Arzonroq berasiz seminarmonga. Do'stlar, bemalol telefon qilib aloqaga chiqib olib ketamiz, murojaat qilasizlar akalar. 2014. Bratishka o'zimiz obunachilardan deyapti. Tayyor banki bor deyapti akalar. 2014 dedingizmi aka? 2014. Pozitsiyasi 2, abezlari bor do'stlar, bemalol murojaat qilaverasizlar. Parabey qancha shib? 330. 330 ming yurgan. Oldorga pecha. Oldi orqa pecha, do'stlar, abezlari bor, motorlari ko'ryapsizlar, holatlari, ko'rinishlari. Dehqon ukam deyapti o'zimizikidan.
Hafta maşını olasılar gen. Balonları oladı. Kreditler ökem degenler gen. 36 milyon. Aha. 36 milyon. O gen, o da olasa. Bana dostlar. Kıyırdık eke maşını? Şehirdik. Şehirde maşınası, o da olası bus butun maşını diyebdi. Stoyklarımızı, körüler, halatlarını tenirofken kılengen dostlar. Ve butun oynayan görünüşleri, halatları da olası yakşı. Murojaat qilib aloqaga chiqib, olib ketaverasizlar. Mana. Aka, javob-a bunga. Motor xadavoy. Motor Karismi, Toshkentmi? Toshkent. Nech pul deyapsiz buni? Siz obunachilaringizgami? Aha, bizlarga. Ko'rsangiz naqmi? Yo'q, bankni o'zimiz yo'q folaylik arzonroq bering. Siz obunachilar 3500 ga beraveraman. 3500 ga beraveraman. Mana siz obunachilaringizga. Undan kami yo'qmi? Kami yo'q. Butun mana do'stlar. Bemor. Yechilmagan. Bahosini berib ko'raverasizlar. Bozor qancha qildi? 3033 kıldı. Telefon numarası. 90'lik. 90'lik. 200. 200. 40-42. 40-42. Zigarlar benim o müracaat kılıp, alakaya çıkıp, op getirmeniz. Maşına butun mükemmel yaptı. Telefon kısaylar şaraitki kılıp, masakat kılı uğramız. Bu oldu ki bazar izbersin. Dostlar, telefon kıyılar. Hop. Yine bitti 2014. Kras kas kıyır demek. Top tozu. Yürgen için. 171 bin yurgan kraskasi top toza. Holatlari yaxshimi? Propan gazlar. Ha, bezlari bor ekan do'stlar, gazlari propan. Motorda rasxodchi? Yo'q. Hadova korobkalarichi? Matislar nima o'zi? Motorda rasxod yo'q, yo'q. Aka, men matis somga qilmayman. Hadova korobkalar joy-joyda. Joy-joyda. Dokumentchi? Dokument bizdan chiqaradi. Dokument o'zlaridan do'stlar. Yurgani qancha dedingiz aka? 171 bin. 171 bin yurgan. Qayerdagi mashina? Toshkent shahar. Toshkent. Pul qancha? 7600 deyapsiz, kami bor. 7600? Kami bor. Variantga berasiz? Yo'q. Do'stlar, faqat naqdga ekan, 7600 kami bor. Gazi propan. Gazlari do'stlarim propan yangi tabletka. Qancha yuryapti aka bunga? 400 dan oshib yuribdi. Nechtalik u? 42 talik. Propan tabletkasi bor, 400 kilometrdan oshiq yuradi. Pozitsiya 3 Spark. Mana sizlarga ko'rinishlari holati. Bozor qildimi shep? Qancha? 72. 72 ga bermadingiz. Nomeringiz? 99lik 918 43 83. Bo'ldi, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Xo'p aka. Shep, necha buningizlar? Mahmudjon ukam Qorasdan bormi degan jigarlarga bor akalar, mana Spark 2012-yil ishlab chiqarilgan avtomashina. Kraska qayerda? 50 foiz chiqadi. Motor rasxoti bormi? Xadovoy korobkalarichi? Motorlarni yangi qilib qo'ydik, xadovoy korobkalari zakonni akalar, yurish-turishda kamchilik yo'q avtomashina, mana sizlarga ko'rinishi bemol telefon qilaverasizlar. Qanchadagiz yurganini? Yurganini 100 ming. 100 ming yurgan benzinda. Hozir benzinda mashina. Gazi yo'q. Yopib tashlaganmisizlar oldin? Propan endi sirov o'tib ketgan. Pozitsiya do'stlar, birinchi pozitsiya. Propani bor, uka men sirov o'tib ketgan, shuning uchun benzinga deyapmiz demoqda. Tonirovkalar qilib qo'ygan, orqa tomonlari mana sizlarga do'stlarim ko'rinishi. Bemalol murojaat qilib, aloqaga chiqib, olib ketaverasizlar do'stlarim. Chok qismlari deganlarga, choklarimiz tepa tomondan ko'rinish holatlari do'stlar. Pollarimizni ko'rib turibsizlar holatlarini, avtomashinani. Choklar ekan deganlarga choklari, holatlari behijolat. Xo'p, akam, puli? 5800. 5800 deyapsiz. Variantga berasizmi? Yo'q, biz naqqa beramiz. Barter bank. Matiz bo'lsa barter bo'ladi, matizga. Matiz bo'lsa barter bo'ladi, do'stlar. To'lka naqdga gaplashamiz. Bozor qancha qildi buni? Bozor 53 qildi. 53 ga beramiz. Qo'shilib qo'yib beramiz. Molim bor, qo'yim bor deydigan baratlarga ach. 1-2500 kutib turaveramiz. Arzonliklari bor, nomeringiz. 8800. 060-1987. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Do'stlar, telefon qilaverasizlar. Bu chishib qo'shib qo'yim reklamaga. Hop bo'la. Kraskasi qayerda? Bu ham do'stlar 50% kraskasi bor, motorlari koreyski motor. Bu ham yaxshi izolenta svet. Aka, old orqalari yaxshimi? Motorlari nima deymiz? Yurgani chi yurgani? Yurgani 200 qancha? Motorlari rasxod qilmayapti bo'lsa, yurgani 200 3000 yurgan. Mana sizlarga avtomashina. Buni puli qancha aka buni? Puli bor, 5.5 mingdan 2022 gaz qo'ygan. 5.5 mingdan o't berasizlar.
5 yarım min kamı var, temir gazları var. Gazlar yani 22. Hadi dostlar korunuşları, çoklarının holadları, çıksanlar korunuşu. Hazır numara ki? Bazar neç pul kıldı bunu? 49 gibi bilmediler. Bana dostlar, Arzona'dan sonra gönbüratlar ki 5 yarım min kamını kıbıramız 4 min 9 gün verilmedi. Matizli pulu gün Spark dostlar. Hazır hami yokuşlar atıp, peçke meşlerce kızıtıp, çötke. Bu 1-2 mi? Böyle ben dostlar ikinci payısı. Kendisi nereye bor şekilde ki? Çıkar bakayım. Gap yok hake. Hazır numara telefon klaslar. Hoklayın seni, hoklayın dostlar koras durdu. 2012 yılı işlep çıkarırken dostlarım bitti kirlosda bor xolos ukamdi yaptı. İçi götmeyen hafta maşina aldılar. Bana buna kangi nikelçeler tıkıp koyun dostlar. Xolatları görünüşler. Müracaat kıyılar dostlar. Motorlarımız kare eski motor. Gazları bor akelerim. Müracaat kıyılar aslar. Nima gap aka, motorni rasxud, xadavoy, korobka? Yo'q, hamma o'g'dori chotki. Hamma yo'q, o'g'dolasa chotki. Balonlari ko'rib turibsizlar holatlarini. Tonirovkalar qilingan do'stlarim. Salomlar mana. Yurganichi? 284 ming, 85 ming bo'lib qoldi. 285 ming yurgan. Yaxshi, holatlar. Hop. Kam yo'q ha mashinani aka? Dokumentlar joy-joydami? Hamma yo'q, o'zim akamning. Orqasi do'stlar podyubkichalar bor, dokumentlari hamma yo'q, joy-joyda. O'zim akam nomi do'kan bexijolat deyapti, murojaat qilasizlar. Puli? Bunda aka 6000 kami baroq deyapti. 6000? 500. 500 kamini qilib beramiz. Ozgina kami bor. Ana aka, telefon qilinglar. Xo'p, variantgachi. 3000 bo'lsa chiqaman. 3000 bo'lsa? Chiqaman. 3 oyga. 3000 puli borga, 4000 puli borga, 3 oyga, 4 oyga akalar sizlarga ana variant nasiyaga bormi? Mahmudjon ukam deganlarga bor akalar, olib ketaverasizlar. Nomeringiz 91 618 63 63. Bozor qancha qildi buni? 6500 bugun. Bermayapsiz. Yo'q. Yo'lda aka bozoringiz bersin. 15. 15 do'stlar, yana bitta Spark ko'ringlar. Kraska qayerda aka? Petnosi bor xolos do'stlar, atak sapachogida ham bor. Probegi qanaqa aka buni? 176 ming. ABS-lari bor do'stlar, konditsionerlari bor, mashina 176 ming yurgan. Gazlari, metan gazlari bor. Texnik holati yaxshimi aka? Hadavoylari, motor. Gazlari bor. Qayerdagi mashina? Tagi Toshkent. Gaz bazlari bor, motor, hadavoylari ham yo'q, yaxshi. Tagi Toshkent, o'zlari do'stlar iz bosgandiki demoqda. Salonlarimiz, patalkilarimiz, holatlari ko'rinishlari yaxshi do'stlarim, tonirovkalar qilingan va bu tomondan ham mana sizlarga ko'rinishlari holatlar. Bemalol murojaat qilib olib ketaverasizlar. Yaxshi, ukam deganlarga mana ma'lumotlarimiz ham ko'rinishlari. Olsamdan ko'rinish. Boy aka 7800 mi bu? Ha. Variantga berasizmi? Yo'q. Barterdi nima deydi? Yo'q, barter emas. Bank, bank. Bank. Bozor qancha qildi aka? Bozor har xil qilyapti. Nomeringiz aytib qo'ying. 93-lik. 446-61-51. Bo'ldi aka. Voy, eshitaman. Bratchka tayyor banki bormi degan bratlarga, tayyor bankda puli bor-a buni? Yili nechchi? 13 akalar, kraskasi qayerda? 20% oldi orqa. Qayerda mashinasi bu? Buloq boshi 20% oldi orqa do'stlar, kraskalari bor. Avtomashina 13 oldiga mana bunaqangi blekkani qilib, abesovkalar qilib qo'ygan. Motorlarini hozir ko'rsataman aka, qanaqaligini. Toshkent motor ukam deyapti. Motor rasxoti bormi? Yo'q. Xadavoy, korobka. Joy-joydan aka, 2-ya bu pozitsiya. 1, 3 qilingan. 1 da pozitsiyasi. Pozitsiya 1, 3 qilingan do'stlar. Hayotni mana qiynadi deb qo'shiq aytgan ekan, pauza qilib qo'ydim do'stlar. Rullarimiz ko'rib turibsizlar, salonlarimiz birinchi payisi. Rivom qilish kerak, bo'liklari bor, barlarni ko'ryapsizlar. Orqa tomon ko'rinishi, patologlarimiz, holatlari, monitorlari ham sizlarga qaram bonus. Aka, kamchiligi yo'q ha mashinani? Oladi, minadi. Oladi do'stlar, minish kerak, bitta shofer kerak. Tonirovkalar qilib qo'ying. Salonlarimiz ana ko'rinishlar. Yaxshi. Orqa tomonga do'stlar, tonirovkalar qilib qo'ygan. Va bu tomonlarni ham ko'rinishlari, stoplari, holatlari ko'rinishi. Nech pul deyapsizlar buni? Abdulaziz, nech pul deyapsan? 3.5 ming kam bor deyapsizlar. Bankda qancha puli bor ekan? 38 million bankda puli bor 3 yilga do'stlar. Yangi ofislari?
bir oy to'landi, 3500 dollar kamini qilib beramiz ukam demoqda. Bo'ladi, bozor qildimi? Nech pul qildi? 3000 2.5 ming har xil, akam 2.5 so'rayapti. Bu aka-chi? Obunachi. Murat qanday Bo'ldi, gap so'z yo'q, do'stlar, telefon qilasizlar. Hamma yo'q, aytdilar, telefon nomeringiz, aka? 482 84 87 Blok boshini mashinasi ekan do'stlar. Xudo xolasi ukam deyapti, yurishtirishlarga javob beramiz demoqda. Ana sizlarga avtomashina. Bitta ko'rib qo'yinglar, mashinani jigarlar. Qaranglar, koreyskani qilich, milich bir narsalari bor ekan xullas. Molodyojni bratlarga dedi, xuddi shunaqa mashina ekan. Do'stlar, ko'ringlarchi, keyingi mashina ham oppoqdan Spark. Yeni ne etçi bunu hake? Kaç beyler aldı orkasını, kras kas için? Orka bagajda var. Yürgeni kaç? 125 bin yürgen, orka bagajda kras kası var, ABS turumuzları var dostlar. Ve onlarımız hem manasları, diskeçeleri bile, kilo uğraşsın hake. Dokümentler joy joyda hake. Selamun aleyküm hake, sağlık izi aşkım böyle yaptım. Patur patur, hami yolga cevap. Anakiler. Yangi ko'rinishlari holatlari, ichki salon patologlari, bemalol telefon qo'yasiz. Pozitsiya 2 linonim qilingan, to'liq tashlangan salonlarimiz luks akalar. Puli qancha aka buni? 8000. Variantga berasizmi? Bartirchi. Qanaqa mashina? Kimdadir Nexia bor, yana kimdadir Matiz bor, Damas bor. Spark bartir bor. To'lka Spark bo'lsa, barteri bor. Nomer 93 410 32 32. Bozor qildimi? Bozor 84 qildi. 84 ga do'stlar beraman. Sog' bo'linglar aka. Bemalol telefon qilib olib ketasiz. Mahmud, mana so'rab qo'y aka, mo'jiz sotilgandir. Bu Damas kelyapti, bu Damas ketyapti aka. Aka sotildimi bu? Sotilmaq bo'lsa, mana shunaqa sotilmayapti-da, odamlarda pul yo'q, bozorlarimiz kasod bo'lib yotibdi akalar. Bu sotildimi? Mana do'stlar, sotilmayapti. Xo'p, do'stlar. Xo'z, Hoja aka sotildimi? Yo'q. Mucha aka sotildimi? Sotilmadi. Sparkda davom etamiz akalar, 2017 dizmakin. Kraskasi qayerda? Kapotimizda, kirilomizda bor. Kirillo kapot, yurgani chaki? 132 ming. Qayerdagi mashina? Gazlari bor do'stlar, ko'ryapsizlar, Oltinko'l. Oltinko'ldan keldinglar. Norin olib chiqdingizmi noringa? Yaqinda norin sizlarga? Norin mashina bozori bor hali. Post o'tgandan keyin. Bu yoqqa olib chiqmadingizmi? Aka, nima gap? Motor xadovlar yaxshimi? Motor xadovlar bo'lgan. Motor xadovlar bo'lgan, andiroq turing. Nech yil bo'ldi bu? Yili? 22-8500 ga. Zo'r. Mana do'stlar, xudo xolasa hamma yo'q ukam joy joyda deyapti, dokumentlari joy joyda, oltin ko'ldi mashinasi, murojaat qilaverasizlar. Puli qancha bo'y aka buni? Bo'lari 7000 ga beramiz aka. Sotilish. Magazin bahosi. 7000. 7000. Yo, yana bir o'ylab ko'ramiz. Ha, o'ylab. Bo'lar, shu bilan beraveramiz. Puli naqd bo'lsin. Variant barterchi aka? Variantlar ham bor. Variantga necha pulga berasiz? Bosh to'lov necha pul bo'lish kerak? 4000. Necha yilga, necha oyga berasiz? 5 oy, 6 oy. 5 oyga, 6 oyga do'stlar 4000 puli borga, 17-yil ishlab chiqalgan, mana sizlarga Spark. Telefon qilaverasizlar. Bozor qancha qilyapti buni? Bozor 69 beryapti. Ha, bermayapsiz. Do'stlar, bemalol telefon qilasiz, nomerni ayting. 88-169-4999. Yurgan qancha dedingiz buni? 132000. 132000. Te ko'rsatib qo'y obunachilarga. U pistoletlar yaxshimi aka? Yaxshi. Kirillozini almashmagan? Yo'q, o'ziniki, radnoy. Kapot qandirog'igacha bor. Qandirog'igacha bor. Yarimida. Ha, ancha-muncha shpaklovkalari ham bor ekan do'stlar. Xullas 17, eshitdinglar, 7000 ni ham salpal atrofiga masax qilsak bo'ladi deyapti. Nomerni oldim, yozib oldim, bemalol murojaat qilaverasiz. Aka, bozoringiz bersin. Rahmat. Ey, tikodi so'ramoqchi edim, ketib qoldi akalar. Necha buninglar aka? Ha? Kraskasichi? Bitta eshida bor mana shu. 2012 do'stlar, mono eshida kraskasi bor ekan, pozitsiya 3, linonim
polik 7D varları. Kaç yürüyen bu akin? 214 mi? 214 mi yürüyen? Halatlar yakışı mı? Yürüştürüş motor hadi böyle. Hemen yok ya şakalar. Havas bazıları yok ki hadi böyle balonlar. Çarım bu. Ana akiler altı mollardan görünüşleri halatları bir mol telefon kılı bakıyor orası. Motorları kanak yakın kem diyenler ya az görüyoruz. Liba Kareski, Liba Taşkent. Anasılar ki Kareski motor ABS turumuzları var. Hidralika, antipriz, halat görünüşler. Pulu kança bunu boya ki? 6500 kem var. Variant ki birazsın. Fakat nakit ki. Bartır çi. Dostlar, bartıram yok. Fakat nakit ki. 65 TL gazları var. Bozor qancha qildi buni? 6000. Nomeringiz? 99. 616. Aha. 1999. Bo'ldi aka, molim bor, qo'yim bor deganlarga chaqirdim. Bo'lmaydi do'stlar, faqat naqd ekan. Telefon qilib olasiz. Qayerdagi mashina?